Assalomu alaykum, hurmatli opa-singillar. Ko'mak vaqfimiz uchun Telegram bot va Telegram kanal ishga tushganini sizlarga ma'lum qilmoqchimiz va shu bilan birga siz azizlarimizdan kelgan savollarga javob beramiz. Telegram botdan qanday foydalaniladi? Telegram orqali botni topasiz va o'zingizga kerakli turni tanlaysiz. Onlayn turida siz mutaxassis bilan Telegram orqali suhbatlashasiz. Ism sharifingiz va nomeringizni qoldirib, ro'yxatdan o'tasiz. Offlayn turida esa yuzma-yuz ko'rishib, suhbatlashasiz. Offlayn turida ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng manzilimiz qoldiriladi va albatta qayta aloqaga chiqishimizni kutishingizni so'raymiz. Ko'mak vaqfi joylashgan bino. Ko'mak vaqfi Peshqadam maktabi binosi ichida. Manzilimiz Yandex navigator va Yandex taksida ko'rsatib o'tilgan. Offlayn ro'yxatidan o'tganingizdan so'ng manzilimiz videosi ilovada qoldirilgan. Ko'mak vaqfida biz qaysi mutaxassislardan yordam olishimiz mumkin? Undan ortiq psixologlarimiz sizlarga bepul xizmat ko'rsatishadi va kerakli mutaxassislarga yo'naltirishadi. Hurmatli opa-singillar, Telegram botdan ro'yxatdan o'tgandan so'ng kutishingizni so'raymiz. Navbatingiz kelishi bilan sizga aloqaga chiqamiz.